Assalomu alaykum barcha barchangizga. 5 yanvar ko'chaga chiqdik. Bizler Toshkentdamiz. 5 yanvar, soat 4dan 22 minut o'tdi. Gumma xonim joyiga boraman. Gumma xonim shu yerga boratmiz. Alova boratman, ya'ni shu yerga olib kelib uyda yeymiz, xudo xohlasa. Sonday jeyotgan bolamмен o'tirgan videomizni tushiraman, videoga salaman YouTube'ga. Meni ko'ruvda davom eting. Bu Toshkentdagi ertaң естіп көріп, 5-6 жылдан кейін естіп, анандай қуаныш көз жастарымен қарап видеолар көретін мына видео болуы мүмкін. Видео салатын едім алдын, 3 жыл алдын Қарақалпағым деген екі үш канал аштым 2-3 жыл алдын. Мектепте кезі арық едім, сол кездері салған видеоларын әзір көріп отырмын. Жастық десе, интернетке қойылған видео өшпейді екен. Сосын сөгінбей, не дейді, самими кеуіл ашық видеолар түсіріп қойсаңыз, ертең өзіңізді біреуге де, біреулер һәм күледі ғой, тек сен емес. Сол үшін біз баратқан видео давамында көресіз. Бізде Ташкент қаласы, Чиланзар, Үштепаның іші, әйтеуір сыртында емеспіз. Жаяу барамыз, жақын, денсаулық үшін һәм жақсы. Бір кереклі терек бар жерде жүрсең, бәрі ташкентский хауа басқаша ғой, бәрі басқаша болады екен сен, дұрыс па? Бұл жақтарда рустар көп екен, яғни иттерін алып жүреді, алып жүріп сайыр қылады. Арттаған арқаны көрдіңіз бе? Питбул ит ұстап жүр. Қорықшысы қылды ма, білмедім, бірақ ол иттер опасно. Ол мына апаны қосып екі адамды сүйрейтін ит та анау, опасно да. Гүлма ханымға жақындасып қалдық. Әзиздер, егер Ташкентке келетін болсаңыз, келіп кетің, өтіп кетің. Мына тараптерде кафе көп. Яғни жақындап келіп болдық. Енді бір көреміз. Гүлманам алдым. Енді ашықтан ашық видеоға түсіруге ұялдым негізі. Түрі не, настроение жоқ екен, содан кейін. Ал мінекей, алты гүлманы алып алдық, 5.